76 dan usti deyaptilar. Bunday qaranglarda mana. Ixtiyoriy bersa agar hech qanaqa jarima parma Bu- yo'q. Ertadan birinchi yildan boshlab yursa agar bularga keyin qonuniy chora ko'riladi. O'zimiz aytib berish kerak ekan nomerni. Ertangi chora ko'rilmaydi. Bo'ldi, bo'ldi. 76-yildan ha. 76 yil va Qanaqa nomer pastda. berasizlar keyin? Bular yo, Metallon. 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 Bo'ldi уже. Ha, Yurmaydi. 79 78 da qoladimi? Ha, Yo'q, 76. hali yuradi u. Yuradi. Срок i bor, срок i bor. 90 ta hali ancha bor ekan. Utilizatsiya boshlandi. Guruhdoshlar, mahalladoshlar. Sani ham ko'rdim, 79 ekan. Bu 79 ekanmi? Ha. Ha, shu bu ham bizadan. Ha, men yo'l hammasini bazini ko'rib ko'rib kelyapman. Bo'ldi. 76 dan ustiga ey o'zlaring mahalladoshlar, gruppadoshlar o'zlaring aytib bersalar 1-fevraldan jarima yo'q ekan. Xohishi Agar aytib bergan. ko'chada ushlasaga jarima bo'ladi. Ha, ushlasa jarima bo'lar ekan. Xohishi aytib beringlar o'zlaring ertadan.